Ismat, nimaga kelding manikiga? Kecha katmanim olganting. Shuni qaytarib ber. Ha, o'zing kelsang bo'ladi, katmana qizi nimaga olib kelding? Katmanim katta desam ishonmayapti. Shunga ber hozir. Ko'rsating shunga. Hozir olib kelaman. Ismat aka, katmoningiz muncha katta? Bu endi genda borda. Dadam ham katmon ana shunday katta edi. Bizniki ham katta. Ha, xotin. Ketmaniz ahvoliga qarang, shu ham ketmanmi? Ketman degan bir Ismatni ketmandek katta bo'lmaydi, bir mazza qilib yer chopsang. Mang oling ey. Onang ham bir o'zing xotining ketmoning kichkina deb izlasa yomon ekanda. O'layda shu katmoningizdan muncha chiroyli bu. Dada nima qilyapti? Katmonim berib qo'ydim bacham, o'yin o'tiribdi. Keyin ana u ingliz tilida domlam ham siz otingizni aytsa faqat 5 qo'yadi. Katmoni kuchida bacham. Katmon kuchida. Man sizni tabriklayman. Sizni katmoningiz dunyodagi eng katta katmon sifatida Guinness rekordlar kitobiga kiritildi. Tushunyapsizmi buni? Zo'r bo'libdi-da. Ha. O'zi bilgandim man. Dadam katmoni ham Guinnesslar rekordiga kirgan. Bizga ham mana kiribdi, xursandman abdushi. Singlim bitta narsaga hayronman-da. Muncha Ismat katmaniga yopishdingiz, nimasi zo'r shuni? Manikiga qarang qani, kichkinagina, cho'qligina maza qilib ishlatasiz. Menga ishlatib ko'ring. Yo'q, Ismat akani ketmani baribir yaxshi. Dada nima usta aka siz katmoningiz osilyapti? Hayot o'zi shunaqa bacham. Yigitda katta katmoni bo'ladi, hamsoyasi osiladi. Qiz baribir katta katmon tanlaydi. Shunaqa hayot.